Assalomu alaykum hammaga. Xudo xolasa bugun bitta obyektimiz bitdi. Xudo xolasa bugun bir video syomka qilamiz. Bitganiga ancha kun bo'ldi, kelolmay qoldik. Kelib mana xudo xolasa bugun syomka qilyapmiz. Bunga 4 xil rang ishlatdik. Plastrlariga shu malla, anaqasiga tunuka foniga moslab qilganmiz ramkasini. Qora, qizil, sariq rang aralashgan. G'ishchalarga sizlarga fon berilgan. Qoraga oq fon berilgan, qizilga ham oq fonlar berilgan. Sariqqa qora fon berilgan. İşte chiroyliroq ko'rinish maqsadida berilgan hammasi. Xudo xolasa bomba bo'lib chiqdi, chiroyli, ko'z tegmasin. Tegalarimiz mana, tegalar ham chotki, zamonaviy tegalardan. Chiroyli tilla ranglarga bo'yalgan gullari uyga yarashib turibdi. Kim shunaqa qildirmoqchi bo'lsa uyini, bemalol shu ekrandagi nomerlarga murojaat qilaveringlar. Xudo xolasa mana uyimizga yarashib turibdi. Tunuka fonlarga chotga tushdi. Sokollar endi xudo xolasa kafil bo'ladi, sokolni kafil. Sokolni asta akamiz qilaveradi. Tepadan akamiz tepadan remont qilib kelyapti uyda.